Dunyoga u qadar sho'ng'ib ketamizki, gohida o'zimizni qutqarishimiz kerakligi esimizdan chiqadi va yoki Robbimiz va'da qilgandek esimizdan chiqartiradi. Bizni unutganga o'zini unuttiramiz. U suvga sho'ng'iyotgan, u dunyoga sho'ng'iyotgan biri, u kim bo'lsin, u men, u siz. U qadar uzoqlashamizki, bu dunyoga sho'ng'ish orqali, bu dunyoni quchoqlash orqali Robbimizni unutamiz va hatto unuttirilganimizdan keyin, o'zimizni unutganimizdan keyin o'zimizni qutqarishimiz kerakligi, bu yerda nima qilayotganimizni ham unutamiz. Mana shuning uchun biz aytamiz, nahotki falonchi oddiy bir haqiqatni anglamaydigan darajada.